ikki 200 million dollar yaxta egasi mashhur rejissyor Steven Spielberg. bu shaxsiy kemada bir paytda 14 mehmon joylashishi mumkin buning uchun 7 ta kayuta ko'zda tutilgan ekipaj 26 kishidan iborat bo'lishi mumkin yaxtada proyektorli kinoteatr vertolyot qo'nish maydoni trenajor zali va manzarali hovuz bor bundan tashqari yaxta zamonaviy interyeri bilan mashhur rizing sam ikki yuz million dollar qariyb 138 metr uzunlikka ega Rising Sun dunyoning eng uzun yaxtalari reytingida 10 o'rinni egallab turibdi kema Oracle kompaniyasi bosh direktori Larry Ellisonga tegishli yaxtada basketbol o'yini uchun maydoncha bo'lib undan vertolyot qo'nilg'asi sifatida ham foydalanish mumkin shuningdek yaxtada kino zal bino saqlanadigan omborxona sport zal va spa bor yaxtaning bo'sh sathida umumiy maydoni 8000 kvadrat metrga teng jami 82 xona mavjud bortda bir paytning o'zida 16 mehmon dam olish mumkin ularga 30 nafar ekipaj a'zosi xizmat ko'rsatadi niderlandiyaning asensio kemasozlik korxonasi qariyb 90 metr uzunlikka ega ye yetti yaxtasini taqdim etdi noyabr oyida karib dengizi bo'ylab kruiz safarlari boshlanishi inobatga olingan holda taqdimot shu kunlarga mo'ljallangan edi ushbu taqdimot munosabati bilan gazeta ru jahonning eng qimmat yaxtalarini esga oldi